Voy, sizlarga bitta zo'r syurprizimiz bor. Ana syurprizim, mana syurpriz. Ana kir yuvadigan mashina-yu, mana televizor. O'sha kir mashinaga tiqsanglar ham hech nima qilmaydigan yangicha Tencel matosidan kelgan liboslarni hozir обзор ini kutinglar bizadan. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narxi, размер i va fasonlarni ko'rsatamiz. U liboslarni kiysanglar, tananglar nafas oladi, yumshoqqina, muzdekkina, issiq kunlarda ayni muddao. Размер larimiz ko'p размер larda 40, 42, 44, 46, 48. Biroz больше мерка 50 ga ham keladi, narxlari 1 705 000. Новинка Tencel matosidan uch xil rangdagi shunaqa go'zal ko'ylaklarimiz, размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi 1 130 000 so'm. Libosimiz shunda judayam go'zal, orqa oldilariga вышивка lar bilan qilingan Tencel matosidan, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48. Biroz больше мерка 50 ga ham keladi, narxlari 1 210 000 so'm. Стойка yuqori кокетка lardan keyin ketgan ikki xil rangdagi Tencel matosidan ko'ylaklarimiz, размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi 1 075 000 so'm. Qo'ybob Tencel matosidan shunaqa ko'ylaklarimizni ko'rishinglar mumkin. Rangi ham cho'k ko'rindi. Размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 1 230 000 so'm. Кокетка lar однотонный, pastlari esa gulli bo'lgan shunaqa yumshoq Tencel matosidan ko'ylaklarimizni, размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 1 230 000 so'm. Yumshoqqina Tencel matosidan oldi orqalari burmali qilingan ko'ylagimizni, размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, 1 145 000 so'm. Yorqin rangdagi ikki xil ko'ylagimiz Tencel matosidan, кокетка lari uchburchak, shunaqa go'zal kristal toshlar bilan oldilari bezatilgan, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 1 195 000 so'm. Bu go'zallikni kiygan xojona 10 yoshga yosharishingiz aniq. Размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48 va 1 145 000 so'm. Кокетка lari burmala qilingan yumshoqqina Tencel matosidan ko'ylagimizni, размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga ham keladi. Narxi 1 110 000 so'm. Matosidan shunaqa gulli ko'ylaklarimiz, orqa oldilari кокетка larda judayam go'zal, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 1 210 000 so'm. Namga yarashimli shunaqa ikki xil printdagi Tencel matosidan libosimiz judayam go'zal, orqa oldilari qo'l mehnat ishlarida yasatilgan, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 1 305 000. Sizlari вышивка li libosimizni qora rangi, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, biroz больше мер 50 ga ham keladi, narxlari 1 210 000 so'm. Bu liboslarimizni yoqib, do'konimizga kelolmayotgan bo'lsangiz, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.